بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نتكلم عن الإحسان. الإحسان قلنا هو ركن واحد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إسلام 3 مرتبة بو إحساندر. إحساندر بزي تقولون كي بيت درجة باردر. بيت ركن باردر. الإحسان هو ركن واحد، لكن هذا تحت هذا الركن إما عبادة مشاهدة وهذه أعلى عبادة. نعم. Lekin mana shu ihsonda bitta rukni bo'lgan bilan, lekin bu rukun ikkita darajadan turadi. Birinchi darajasi, ya'ni eng yuqori darajasi bu. Bu inson ibodat qilayotgan paytda mushohadat ibodati bilan, ya'ni ko'rib turganda ibodat qilishlik. An ta'budalloh ka'annaka tara ibadat raghba va hub va shauq fi ma 'indalloh. Ibadat al-anbiya va rusul alayhi as-salatu was-salam. Ya'ni Alloh taolani ko'rib turib ibodat qilishlik mana shu shavq, zavq bilan, muhabbat bilan payg'ambarlarning iborati mana shu bo'lgan. Mana shuni iborat qilishlik bu birinchi darajasi bo'ladi. Ilam tastati al-wusul ila hadhihi al-martaba la yumkin an takhruj 'an al-martaba al-thaniya. Ibadat khawf wa harab tusamma ibadat al-muraqaba. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Agar u darajaga yetilmaydigan bo'lsak, demak quyi darajadan pastga tushib ketmasligimiz kerak. U qaysi darajasi? Alloh taolodan qo'rqib ibodat qilishlik. Agar ibodat qilmay qilsam Alloh azob beradi deb turib, shu darajadan chiqib ketmasligimiz kerak. Hadisda kelganidek, Alloh taologa ibodat qilishliging xuddi ko'rib turgandek, agar uni ko'rmasang, u seni ko'rib turadi. Na'am. Ad-dalil ala arkan al-islam wal iman wal ihsan hadis Jibril alayhi salam. Islom iymon va ihson rukunlariga dalil bo'ladigan hadis bu uzun hadis, Jibril alayhi salam uzun hadislar bunga dalil bo'ladi. نعم والله أعلم.